Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana bir bor Playzilla o'z kanali Minecraftda uchrashdik do'stlar. Demak, sizlar bilan bugungi videomizda shaharlarga borib, qanotlarga ega bo'lamiz do'stlar. Bizning maqsadimiz shu. Bugungi videoda biz kamida 2 ta qanot topishimiz kerak do'stlar. Shuning uchun kanalchaga obuna bo'lib, like bosishni unutmaysizlar, chunki biz kanalimizda 500 taga juda ham oz qoldi do'stlar. 500 ta bo'lishimiz bilan Короче do'stlar, shahriga kelib oldik. Mana video ortida qolgan joylar bor albatta. Men o'zim qisqartirib tashladim. Короче, men mana shu joydan keldim, ro'parada. Chunki menda bug bo'lib, anaqa chiqmay qoldi. NCT ga kiradigan portal chiqmay qoldi. Shuning uchun chanklarni dahshatli darajagacha ko'tarib 18-darajagacha chiqadi adashmasam menda. Endi NCT larni qidirishni boshlasak ham bo'ladi do'stlar. What? What's that? O'sha birinchi NCT. Yonida kemasi ham bor. Do'stlar, bu tasodif emas. Tasodifmi? Короче do'stlar, hamma jirkanchilarini yo'q qildim. Buloqlarini. Короче, buni ichida aytlarli hech narsa yo'q ekan. Sandiqni ochdim va unda aytarli hech narsa yo'q. Do'stlar, shu ikkita sandiqni ochish kerak endi. Borgilari yo'q menimcha. Bu yerda yaxshigina sehrlangan aslaha bor ekan. Olamiz va bu yerda Project Hunter Protection. 7 ta olmos, albatta bizga kerak. Buni ham ortiqchalik qilmaydi. Albatta xom go'sht o'rniga olamiz. Buni o'rniga. Bizda sharker bor. Ikkita bo'lishi kerak. Men bitta oldim. Короче, mayli do'stlar. Bizning endigi navbatdagi maqsadimiz qanotlarga ega bo'lish. Qanotlar qayerda? Hozir. Uchirjigan meni. Ketdi. Yo, kerak emas ekan. Bilyat. Yaxshi. Kema u yerda ekan. Bir ilojini qilib kemaga borib olish kerak. Menga shakerlar yordam berish kerak endi. Короче do'stlar, shu yerdan boramiz ekan. Oy. Men marvaritlarga ham ender ko'z yasab olganman.
uzoqdan yo'q qilamiz. Let's go. Va nihoyat do'stlar, mening birinchi qanotim bilan tabriklashinglar mumkin. Navbat sandalarni ochamiz va yaxshigina sehrlangan. Yaxshi emasmi? Chizasa bo'ladigan. Naqalar bo'ladi. U yerda ot uchun zirh ham bor. Nihoyat qanotlar. Qani sening qanotlaring demaydimi menda? Просто wow. Birinchi qanotim bilan tabriklasanglar bo'ladi. Endi ikkinchisini qidirishga ketdik do'stlar. Albatta qanot ishlaydi. Voy. Chunki menda sehrlangan. Hali sehrlanmagan demoqchiman. Sinib qolishi hech gap emas. Lekin ilojim yo'q, tushguncha qanotdan foydalanishimga to'g'ri keladi. Okey. Bilasa, ate yo'lini qayda? Dayt menga enderman kerak bitta. Qarorchi do'stlar, yo'ldan portal topib oldim. Men ketishim mumkin. Lekin hali beri ketishga juda erta do'stlar. Chunki men bugungi maqsad qilganman 3 ta qanot topishdi. Hali endi 3 tadan bittasi topildi. Shuning uchun let's go. Let's go deymizda. Qanot topishamiz. Qarorchi do'stlar, ender ko'zlar bilan o'tib. Nima? Da, uch ikkinchisi. Qarorchi do'stlar. Sekin bu yerdan sandalye ochib beramiz. O bu yerda normal ishmi? Buni sizlarcha. Protection ishdan hozir. Oho. Qarorchi shuncha shaqqatlardan keyin nihoyat kirib oldim. Endi esalomon jonimni to'ldirib olsam bo'ldi. Bo'lmasa bu yerda o'lib ketishim aniq. Cheksizlik va umuman top bo'lmaydigan joylar. It bormas joylarga bordim do'stlar. It bormas. It. Qarorchi. Endi shahrini ham o'zi yomon kezib tashlabmiz, ey. Bo'ldi, menimcha kirsam bo'lar. Unchalik xavfli emasdir ular. Voy, tekkizaman. Nahotki qaytarib to'qdi. Voy. O'yi o'ldi. Yana qayerdadir o'villayapti. Nima. Tabriklaylar do'stlar. Tabriklamay turinglar.
Bog'cha bor ekan. Endi tabriklasanglar bo'ladimi? Ikkinchi qanotimni ham o'zimga oldim. Tabriklanglar do'stlar. Va endi biz olamiz. Menga bu ham kerak. Uyim nasib bo'lsa uy qursak qo'yaman buni ham. Sip. Davayda ajdarni ham kallasini ola olamizmi? Ammo siz urush bo'lardi. Joy bor, mas. Albatta nimadir deb voy biling. Umuman tubsizlik etash. Oldimmi? Ya bo'lmay. Oho, oldim. Endi yana qanotni bir ishlatishga to'g'ri keladi. So'raman deb turgan edim. Oy. Nahotki bu tasodif emas, do'stlar. Bu tasodif emas. Ana aytda ham turibdi. Oy. Ishonmasanglar kattani sezib qoldiraman va bila pastda. Qarochi do'stlar, qanot yordamida yana chiqdim. Qancha xohlamasam ham bab qanotimni baribir ishlatishimga to'g'ri kelyapti. Shuning uchun hali 3 ta qanotimiz bo'ladi, hali sehrlaymiz ularni. Xudo xohlasa albatta. Shalkerimizga solib qo'yadigan vaqt kelibdi-yu. Bola shalker ko'p ketibdi. Shalker ko'p ketibdi, hozir borib kelaman do'stlar. Lama harom shalker dab keldim do'stlar. Kamon kerak lekin. Bular. Eng qizig'i men orqaga qaytishni bilaman. Qayerdaligini bilaman do'stlar. Bemalol qaytib ketishimiz mumkin. Bularni endi yana olamiz. Do'stlar, judayam bo'lib ketdi. Narsalar, ayniqsa olmos kiyimlar chiqib ketdi. Zumradlar kanishni kerak. Hali savdolashib o'zimiz sehrlayamiz. Do'stlar, hali tugallanishi emas lekin do'stlar, bilasizlar endi nima bo'ldi? Endi nima qoldi? Albatta aslahalarni lazeritlash. Shuning uchun like bosib kanalchaga obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Keyingi qismlarda albatta lazeritlik qilamiz kiyimlarda. Hozir qarochi mana ikkinchi asosiy. Voy, bilin nima bu? Oho, Smith bir balo. Bitta smite qilich, marta 11 kill fortuna. Affection yani bir balolarga sehrlangan. Nasıl kerak yana sharpness qilich. Bularni olamiz. Birgala narsalarni. Endi 3-chiga enderni o'ldirish oson dedim-da. Shunchaki ender ko'zlarini otamiz va o'sha yerda paydo bo'lamiz. Sharpdan qochishga to'g'ri keladi. Qochamiz. Tabriklaylar do'stlar, 3-qanotimni ham olyapman. Va bu yerda juda ham dahshatli kirka bor ekan yana. Buni ham oldim, kerak emas. Va bu yerda yana bor bir to'da temirlar. Feather Felling, bir balo Fire Aspect, bir balolar. Qarochi do'stlar, mana 3-qanotga ham ega bo'layapmiz do'stlar. Bu tasodif emas do'stlar. Albatta kommentariyada buni sidi bo'ladi do'stlar. Demak do'stlar, endi orqaga qaytishga navbat. Qarochi do'stlar, yetib keldik. Menimcha bo'lar. Qani, let's go. Okay do'stlar, chiqdik. Ibla qayda? Mana bu yerdan chiqibmiz. Kavlab chiqishimiz qoldi xolos.
Hop, let's go ketdik endi. Do'stlar, bugungi maqsadlarga erishildi. Endi albatta keyingi safargi maqsadimiz bizni Nether'ni yarmini yo'q qilib tashlash bo'ladi. Yotoqlar bilan Ancient Debris kavlaymiz. Undan Nether'ga kiyimlar. Demak, hammaga xayr do'stlar. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar.